Kecha Saudiya Arabistonida ajoyib sud bo'ldi. Ikki aka-uka onasini talashib sudlashdi. Qiziq gapi. Onani birga yashashini istab aka-uka sudlashdi. Meros talashib emas, uy-joy talashib emas, yoki boshqa narsalar ilinjida emas, onasini talashdiki, man qarayman deyapti. Katta o'g'il yo'q, man qarayman, kichigi man qarayman. Onadan so'rashdi, ona qaysi biringizni tanlasam ham ikkalangiz ikki ko'zimsiz dedi. Farzandim siz dedi. Alal xusus sud qaror chiqardi, kichik o'g'ilga qoldirdi. Katta o'g'il yig'layapti. Alloh mendan barakotimni oldi. Duogo'yi men bilan bo'lmaydimi endi? Men jannatni niyat qiluvdim. Men oxirigacha onam bilan bo'lmoqchi edim deb dod solib yig'layapti. Biz nima qilyapmiz? Onalarimiz qariyalar uyida, adalarimiz ko'chada xor. Nima qilyapmiz? Biz o'zbekmiz. Biza